Agar sizlarni ham uylarda yoki tanishinglarda mana shu qo'g'irchoq bo'lsa, уже hozirdan ehtiyot bo'lishni boshlashinglar kerak. Bu o'yinchoq oxirgi yillar juda ham популярный bo'lib ketdi. Onlayn и даже O'zbekistonga ham yetib keldi. Magazinlar sotayotganini man ko'rdim. Lekin o'zi bu o'yinchoqni, Labubuni Pazuzu degan shayton bilan assotsiatsiya qilishyapti. Bu, то есть, демоник nima? Хаос ni olib keladigan shayton. И odamlar o'zini uyiga xohlab olib kirsa, и keyin uyda уже как бы effektini berishni boshlayotgan ekan. Keti Perryga ham bitta fanat shunda mana shu o'yinchoqni berayotganda konsertida mikrofon bilan urib uchirib yuborgan, то есть menga bu narsani bermagin deb. Ko'p odamlar hozir TikTokda ham виральный bo'lyapti bu videolar. Olganidan keyin hayoti qanaqa o'zgarib ketganini tushuntiryapti. Bir xilla вообще tushlarim yomon bo'lib ketdi deyapti, или же qanaqadir kechqurun unaqa scratchlarni eshityapman deyapti. И bola bittasi даже videoda жалоба qilgan, то что oyi, qarang, buni ko'zini rangi o'zgarib qoldi degan. И mani bitta hayron qoldirgan narsa, даже bu narsa Simpsonni epizodida ham chiqqan ekan. Gomer zombi bo'lib qolib, mana shu trendlarni ko'rib, bolasiga o'sha Pazuzuni olib kirib beradi, ana qiziga. Keyin u ham ozgina o'ynab, ko'zi qizil bo'lib, u ham zombirованный bo'lib yuradi epizodida. Shuning uchun agar sizlarni ham uylarda mana shunaqa narsa bo'lsa, сразу tashlab yuboringlar и olmanglar. И o'zbek blogerlarga ham iltimos qilardim, bu narsani продвигать qilmanglar.